Samir kanal. Bugun biz sizlar bilan Nodir akam bilan futbol o'ynaymiz. Do'stlar, bugun mening oldimga videoda gapirishga Miroshoh kelgan. Gapiring, Miroshoh. Assalomu alaykum hammaga, do'stlar. Yaxshimisizlar, sog'ligingiz yaxshimi? Men o'sha Samirchik YouTube kanalining hechi bo'laman. O'sha 109 komanda Skolas unaqa tushganlari mana bu Miroshoh. Mening amakivachcham. O, mana futbol boshlandi. Yo, 109. Ataka teng ekan, mana. Atakada. Ё-моё. Maldini bugun mani qonim ichsa kerak. Dels bugun sizni qoningizni ichadi. Ikki qo'la qol. Day. Atakaga beramiz. Birinchi kulamiz. Yirtib tashlaymiz. Kulish shart emaslik edi lekin bola. Samir. Nima ishla? Boshida kulib, oxirida yig'lama yana. Yo'q. Ur. Bos. Ё-моё, kim? Maldini, Maldini. Yaxshi ketdi lekin yaxshi. Bir. Zico. И D. Farqi. Zemer и pas ber, hay. O'ynab o'tirmasdan. Captivilo. Hay. Nima qilib qo'ydim? Nima bo'lyapti bu yerda? Captivilo. Yaxshi. Vardy. Hay, hay. Hay. Pas, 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 pas. Ha, bo'ldi. Urmadi. Shaqqan beradimi shu? Ya? Ну, что это? Bu nima bu? Qanaqasi? Bu menda ham Nodir aka, oldingi gapirib turing. Mana oldingi videomda ham shunday bo'luvdi. Qotib qoldingiz. Nega qotib qoldingiz? Avtoda o'ynayapsizmi? Avtoda o'ynash mumkin emas. Давай, yugur, yugur, давай. 8. Aktivilla. Pas. Hoppa, chiroyli pas. Tiq shu yoqdan, tiq shu yoqdan. Tiq. Voy, Vardy legenda. Yaxshi, bitta gol. Maqtanish shart emas, ko'rish ham shart emas, o'tkazib yuboramiz. Yaxshi. Mana bu zo'r deb yuborganni yuboramiz, yana zo'r. O'zi maniki ikkita atakali edi, ikkita strikerli edi. Yangiladim Zico tushganida. Tushganiga emas. Shu timedan o'nganimda. Oh, FC chempion bilan chempion. Mana boshladik. Zico, Ketdik Zico. Do'stlar. Ё-моё, yaxshi ketyapmiz. Voy, voy, voy. Oh, voy, voy, voy. Voy, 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 voy. Yaxshi. O'zi o'tkazib yuborish imkoniyati 98% ga teng. Voy, malosh Vardy. Давай, давай. Ya. Ya, orqaga pas berib bordi. Zemre. Ya, ya, ya. Yomon, yomon, yomon. Pembe. Yaxshi, Captivilla. Oyoq qo'ying, oyoq qo'yapmiz. Ya, oyoq qo'shmadi. Oh, mana. Endi o'xshadi. Yaxshi. Ha, Vardy. Katta hojat qilib qo'ydi. Voy, voy, voy. Maldini haqiqiy qon ichyapti. Deus. Qasoslar ulinyapti ikkinchi taymda. Yo'q. Birinchi taym qizish taymi bo'ldi-yu. Xo'p. Pas, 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 pas. Vardy. Давай! Давай, давай, давай. Давай. Bradley. U mana. Wow. Zico. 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 Voy, Chesney. Chesney. Bitta gol urish kerak va 2-0 qilish kerak. Hozir 3 sekund qoldi. Fofana, Drogba. Mana bu futbolchida ketyapmiz. Oh, Capdevila, Mallo. Match tugadi. Pulimiz bo'lsa pak ochamiz. Pulimiz bormi? Hozir ko'ramiz bolalar. 22 millionlikdan ochaymi? 22 millionlik yaxshimi yo'qmi? Mana. O, sizni unaqangiz 9 mi? Mana past 6 yoki shunday. Ha, mana bor ekan 43 million. Hozir yubormay turing bir minut. 22 millionlikdan bitta ochib ko'ramiz. Kim ochadi? Men ochaman. Yo, siz. Ha, to'xtang. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Birinchi beraman. Yaxshi. To'xtang. Kecha ana menga Pele tushdi. 89 2 million ketdi. Men 109 Pele deb o'ylabman. Bismillah. O, birisi. Da. Ben Miroş'u o'lchabdi o'zini Sigmaga. Bismillahirrohmanirrohim. Da. Mana. Zizinga uray. Zizi. Zizi. To'xtang, o'zi ham bitta pul olaylik. Ozgina pul yig'ish 300 ming, 400 ming. 400 ming pul yig'amiz. Qaysi o'yinchini sotamiz? Yo'q, men sotaman. O'yinchi sot. O'yinchi sotaman. Hatto 89, 80 sotib yubораman. 1 million ketadi. Nodir nima qilyapsiz? Pak ochyaptilar. 106 tushdimi? 103 tushibdi. O mana yaxshi o'yinchilar bor ekan-ku. Shu 4tasini sotsam 400 ming yig'ilsa kerak. Ha, hamma o'yinchini menga qilib yuborgan. Kim? Ha? Ha. O Kota 89 yaqin shuncha narx beradi. Qara. Sahur. Просто kayfiyat uchun shunday deb qo'ydim. To'xta. Shot bo'ladi. Bo'ldi, yetaga. 200 ming Ozgina yig'ildi. qoldi, ozgina qoldi. Ha, 20 ming. Yana bitta o'yinchi sotish kerak. Yana ikkita. Ikkita, ikkita. Bitta 20 minglikni sotib yuboraman undan ko'ra. Pepe Reina. Ya, bu mani varatarim-ku bu. Mana bo'ldi. Bo'ldi, mana 20 million. Yo'q, men 2000. Yo'q, 2000, 2000. Mayli, men sotib yuboraman 13 mingga. Endi sotamiz. Narx. Shunga sotaveraman, farqi yo'q. 10 mingga desam ham sotaman. Sotilasan tez-tezda. Vaqt ketyapti o'zi. 52 ta dona o'yinchi bor. Menda 826 ta. Ma, yo'q. Hı? Ikkita qarz bo'yicha. Nega sotilmayapti? Sen uni o'rniga mana 41 mingga sotaman. Yo'q, 73 41 million. Mana. Menda sotildi. Bittada 27 ta. Mana 27 ta nima qilaman? Mana chiqamiz. Mana kim ochar ekan? Nodir akam ochsinmi? Nodir aka ochsin. Mayli, Nodir aka ochsin. Nodir aka, keling, oching pak. Birdan. Bismillah demasdan bosib yubordi. Bo'lsang, ha, bunisini ham. Bo'ldi. Mana necha tushadi? Yur, ana yurdi, yurdi. Braziliya. Yo'q, yo'q, yo'q. Striker. Roberto. Kumir. Pele. Jinni bo'lma. Nodir akam yo'rildi, yo'rildi. Deb ishonmayman. Mor exchange qilamiz. O'yinchi almashtiramiz. O, almashtiring. Narsa ochamiz. Almashtiring. Ochamiz, pak ochamiz. 5000, 5000 tami? 5000 ta, 5000 talik ochamiz, ketdi. Umar yaptım hoca. Hoca. Sizlar ko'p obuna bo'lsangizlar, ana shu Nodrakam bilan birga bir unaqa o'ynayman. Nima o'ynaymiz? Robloxda car training birga bir. Minecraft o'ynaymiz birga. Давай Minecraft o'ynaymiz qo'shilib. Bo'ladimi? Bo'ladi. Nima kerak shunaqa? Bitta 99 ishlab olish mumkin. Mana pullik. 80. Hatto 90 ming, 100 ming. Menga eng ko'pi 95 tushgan. Bappe. Yo'q. Tushundimi? Ha, tushundim. 4 mingligidan ochaymi yo'qmi? Ya 5 mingligidan och. Bo'sh. Miro 100. Sanada bo'sh. Mayli ha. Naqar. 100 tushadi. Shunaqa aytdim. 104 dan baland tushadi. Bo'ladimi? Bruno Fernandes. Yo'q, buni yaxshi-ku. Olaymi yo'qmi? Ol. Yaxshi-ku. Kimni senda nima bor? Zico bormi? Bruno Fernandes deb bilding. Давай. Mana. Qani? Yaxshi. Aytdim 104 dan baland tushadi deb. 103 ham 103 ham tushdi ikkita. Sanchez. Bittasi. Yo'q, qo'ldan ikkita. Bittasi kim? Pelemi. Bittasi 83 futbolchi. Pulix. Mana 57. Pulisic. Sotib bo'ladi buni. Endi nima qilasan sotib? Sotib pul ishlab olaman. Sotib bo'ladimi yo'qmi? Siz komandamga qo'y, agar plus bo'lsa, unaqa qilaman. Turadi. Plus bo'lsa sotaveraman. Mana farq bor. Bruno Fernandes. Yaxshi. Yo'q, qanaqa yaxshi? 110 yo'q, xiyonat. 95. Buni kuchi 110 beradi, buni kuchi 109 beradi, nima ya'ni? O degan Zikoni buni sotaveraman, keyin varatarimni yangilashim kerak. Undan ko'ra Abmenga tiq. Abmenga nima beradi? Dur, Abmenga ber. Nima bergan? Ko'proq pul bersin deb. Bungami? To'xta. Ha, televizordan qizg'on chiqyapti ular. 2,5 mingga ekan. Yo'q, 2. Men buni 5 mingga olganman, 5 mingga. Mana. Kulmanglar mana ustimdan. Ustingdan mos qo'shib. 340 million vaqtida. 340 millionga sotaveraman. Farqi yo'q. Ha, aytdim-ku, 93 millionga ketadi deb. Million deb 93 mingga. Yurak diyormi million deb. Mana Bruno Fernandes sotildi 48 millionga. Mayli. Pulix. Pulisic. 90 mingga sotaveraman. Nima qilasan sotaverasan? Kulmanglar. Do'stlar, kulgili gaplar bilan vaqtni o'tkazdik, qancha bo'lib ketibdi? 14 minut bo'libdi. Mayli, xayr do'stlar, sizlar bilan xayrlashamiz. Hammaga xayr, sizlar bilan Sametchik bo'ldi.